Alloh irodasi. Bolalarimni ko'ziga qanaqa qarayman? Va ishoning, mana shuncha odamni oldida aytaman, agar manga shu darajani bersa, hozir jon berishga tayyorman, aka, ichkarida. Ha, hozir jon berishga mana shu yerda hamma tayyor, aka. Odamlar 70 yil yashayapti, 100 yil ham yashayapti, bo'ptimi? Lekin mana shu darajani orzu qiladi. Ha? Shunaqa sahobalar bo'lgan, man shahid bo'lamanmikin deb umri jangda o'tganda, lekin shahidlik nasib qilmagan. Shunaqa sahobalar bo'lganda. Endi qarang, bu ayol farzand tug'ayotgan paytda vafot etyapti. Ha, aka, bu sizga xushxabar bu. Hı? Inshaalloh. Ayolingiz inshaalloh ikkita Inshaalloh. yaxshi, zabardast farzandlarni tug'ib beribdi. Buni endi chiroyli qilib tarbiya qilasiz. Ayolingizga va'da berdingiz, man eshitdim, shu qulog'im bilan eshitdim man. Ha, inshaalloh ikkalasini ham qori qilaman dedingiz, to'g'rimi? Ha, inshaalloh, aka, man ham haqqiga duo qilaman. Siz yig'lamang. Uydagilarga ham xuddi shu. Mana qarang, uydagilar borku. Gaplasholmayman. Yo'q, gaplashmang. Uydagilar borku, aka, uydagilar hozir yig'laydi, boshqa qiladi, ayol kishida. Ha, siz erkak kishisiz, o'zingizni tutib, ha, ularga o'lib qoldi, unaqa gap aytmang. Ha, xushxabar deng, hayron qolishsin, tushundingizmi? Nima xushxabar desa, ha, xotinim shunaqa, shunaqa, shunaqa bo'ldi, man xursandman deng, bo'ptimi? Xafaman demang, yig'lamang, jon aka. Ha, hammaga nasib qilsin mana shunaqangi ayol, hammamizga nasib qilsin, bo'ptimi? Shunaqa erkaklar orzu qiladigan darajada Allohga omonatini topshirdi hozir. Mingdan ming rozi. Ha, mingdan ming rozi bo'lib, bolalaringizni endi shu onasiga mehr muhabbatli qilib, shu onasi orzu qilgan bolalar qilib tarbiyalab. Inshaalloh. Hozir mana shu xabarni uydagilarga aytsangiz ham, uydagilar haligi xushxabardek qabul qilishsin, bo'ptimi? Hı? Kimdir 70 yil yashaydi, uni yon qo'shnisi ham bilmaydi uni yashaganini, bo'ptimi? Mana hozir Ollohga nimasidir bir amali yoqqan ekan, Olloh shunday holatda jonini oldi, tushunyapsiz, aka? Faqat xursand bo'ling, man sizga aytyapman, xursand bo'ling. Ha, o'ylamang, hech nimani o'ylamang. Hı? Xo'p. Keling, aka, Alloh sabr bersin. Alloh rozi bo'lsin. Aha. Ko'pchilik duo qilyapti hozir. Mana Instagramga ham qo'ydik, hamma, butun dunyodan duo qilishyapti hozir. Mana shu xabarni agar aytadigan bo'lsak, ishoning, qarang, mana shu xabarni aytadigan bo'lsak, o'zingiz bir kommentlar o'qib qo'yasiz, o'sha odamlar bizdan ham ko'ra aqlli odamlar o'sha yerda yozib qo'yadida, bu shahidlik. Hammalaridan rozi Ha? bo'lsin Alloh. Alloh rozi bo'lsin Alloh rozi ayolingizdan. bo'lsin. Farzandlaringizni endi chiroyli tarbiyalang, hop? Uydagilarga jicha o'zingizni bosing, suv puv iching, jicha o'zingizga keling. Undan keyin sekin uydagilarga aytganda, o'sha og'ziga jicha anavi yurakni успокоиться qiladigan doridan berib turib, ha, sekin chiroyli qilib ayting. Aytayotganda ham xursand bo'lib ayting, mana ayolim shunaqa, shunaqa bo'lib jon berdi deng, bo'ptimi? Anaqa bo'ldi, anaqa bo'ldi demangda. Bu orzu qiladigan daraja, bu Ollohga yetishib qolgan daraja bu, tushundingizmi? Alhamdulillah. U katta katta umri Qur'on o'qitish bilan o'tgan insonlar ham mana shu darajani orzu qiladi, aka, bo'ptimi? Sizni ayolingizga mana shu narsani berdi, millionlagan ayollarga bermaydi bunaqa darajani, bo'ptimi? Bu haligi odam pulga ham sotib ololmaydida, aka, buni. Ha, yo sotib iloji bormi, aka? 10 yil Koreyada ishlayapsizlar yoki 15 yil, 20 yil orzu qilasizda. Ha, masalan, joningizni haligi o'zi rozi bo'ladigan ishda olib qo'ysa, bu dahshat. Hamma orzu qiladigan, hamma musulmon orzu qiladigan darajada jon berdi. Man hozir turib, bu kishi ayolini boshida rozi rizochilik so'radida, man turib u odamni o'rnida havas qildim, to'g'risi. Ha, aka, inshaalloh jannatda ko'rishasizlar. Inshaalloh. Ha, jannatda ko'rishasizlar. Muhimi, siz hali nikohda bergan va'daga oxirigacha turib berdingiz. A, nikohda aytuvdingizmi? Ha, oxirigacha deyapsizmi? Xo'p, tamom, aka, siz o'zizni ishingizni qildingiz, aka. Alloh sabr bersin. Aka, rahmat. Faqat xursand bo'ling, Rozi bo'ptimi? bo'lsin. Keyinchalik bolalaringizga ham sani onang shunaqa ayol bo'lgan, Inshaalloh. shunaqa bo'lgan. Mana shu shuncha odam nima kelib turibdi mana? Ha, shuncha odam qayerdan kelib turibdi bular? Bular mana to'y odamni qarang, buni karisga nima, masalan, kelib, ha. Qancha odam duo qilyapti. Haligi aytganim, bitta o'lgan odamni yon qo'shnisi ham o'lganligini eshitmay qoladi. Hozir butun dunyo eshitdi o'lganligini. Butun dunyodan duo kelyapti, aka. Bu juda katta daraja. Alloh o'zi rozi bo'lsin. Ha, masalan, shaxsan orzu niyatlarga qilyapti. yetkazsin. Sog' bo'ling, aka. Aka, bitta bu vaziyatda inson borku, haligi yuragini jicha ko'tarib qo'yish kerak bo'ladida. Hozir kelib hammalaringiz bunday bunday qilib quchoqlab, mana mahkam bag'riga bosib, "Do'stim, yoningdaman, xudo xohlasa yaxshi bo'ladi", deb bitta hamdardlik bildirib qo'yasizlar. A, kelinglar, hamma, hammaniki alohidada, kelinglar. Ne'mat, aka, ne'mat. Alloh rozi bo'lsin. Siz bilan Hammalarga. orzu qilamiz, aka, bu daraja. Alloh rozi bo'lsin. Bundan ham yaxshi. Inshaalloh aytganlaring kelsin. Inshaalloh. Aka. Rahmat. Bolalarga bosh bo'laman. Doktorlarga ham. Uydagilarga ham biroz tushuntirgan. Shunaqa qilyapti. O'zlari ham yig'lashyapti, ishonasizmi? Oldida 20 ta doktor O'zingizni qo'lga olib. yig'layapti. Bola Yig'lab bolamni o'tirishibdi. O'zlari shok bo'lib qolgan. 20 ta u nari bemorlar qolib ketgan. Aka. Gapirdi. Ha, bu Hammalarga Apparatni Xudo rozi bo'lsin. Hozir kiramiz, o'rab qo'yib, 847da jon uzildi. O'zi больница dan olib chiqib, o'ziga qarab turib, Alloh rozi bo'lsin. Ertaklariga rozi bo'lsin. Lekin haqiqatda o'sha aytgandek, aka, doktor to'g'ri aytgan ekan. Haqiqatdan ham qon bor joyda, hamma joydan qon chiqqan. Masalan, bitta o'sha tug'adigan tomondan emas, ko'z, quloq, hamma yo'q birdaniga tashlab yuborgan ekan. Hozir kirib ko'rib, bu kishi o'zini ayoliga rahmi kelyapti. Ha? U ayoliga qarab havasim kelyapti. Turib olganman. Bu katta daraja. Allohga kerak ekan. Alloh rozi bo'lsin. Mana shu mani boshlig'im. Madrasa olib yuraversa ham baquvvat bo'lasiz, xudo xohlasa. Bitta pahlavonimizga. Yo'q, man keldim. Mana shular uchun harakat qilasiz. Xo'p, xudo xohlasa. Ikkinchingiz ham xudo xohlasa.